Ushbu oktyabr 42-da jang qilishingiz yaqinda yana o'zi ma'lum bo'ldi. Muxlislaringizga ham, barcha sizni kuzatuvchi insonlarga ham. Ammo lekin hali sizni raqibingiz ma'lum emas. Xo'p, nima desam bo'ladi? Agar ma'lum bo'lganda o'zim ham qo'yardim, hozir noaniqlik uchun shunaqa nima desa bo'ladi. Hali noaniq demak. Ya, noaniq. Prosta bosh shu 1-2 oy oldin gaplashganimizda bo'y qilib beramiz. Agar Toshkent bo'ladi turnir deyishdi, bo'y qilib beramiz agar urushadigan bo'lsangiz edi. Yi bo'ldi, xo'p dedim, urushaman dedim. Shu budjetda bir shu oy boshlarida shunaqa murojaat bilan chiqishdiki, shartnoma qilgan edi. Aha. Endi bitta jang o'tkazmoqchi edim shunaqa desam, nu ligadagilar kontrakt qilsin. 1 yilda 3ta bo'lganmi? Endi hozir Toshkentda bitta urushsa, keyin ikkita 1 yilcha urush beradi. O'shaning uchun sal nima desa bo'ladi, kelisha olmayapti. Ish yuzasidan. Endi bu bolalar ham bu yoqdagi nima desa bo'ladi. Bu hamkorlikda birga ishlaydigan sheriklar, o'zimizga yaqin og'aynalarim, ukalarim, shunaqa bolalarda. O'shaning uchun to'xtatib turdi. Keyin oxirgi turnir shu oktyabr 41 bo'ldimi, kandashmasam. Shuna telefon qilishdi. Formangiz yaxshimi, tayyorgarlik ko'rib turibsizmi endi? Ha, dedim. Tarmoqqa xabar oldim. Endi imonno hozir Sapeniga yoki nimaga tayyorgarlik qilmaymiz. Bu odatiy holda dedim, mashg'ulotlarimiz olib boryapmiz dedim. Sen bo'y qilib beramiz deb bo'ldi dedim. 80 kiloda bitta bola Sapenni topyapmiz, ko'ring dedi. 80 kiloda emas, 77 diga bo'lsa dedim, beringlar, urush qilamiz, obyezatsiyani urushaman dedim. Muammo bo'ldi. Ko'p marta aytishdi. Qisqa muddat ichida deyapti. Raqib topish qiyin deyapti. Izim bo'lish shohasanga deyapti. Rozi bo'lgan. Nu Sapenni bayaslar bo'lishi bugun to'kka deyapti, o'sha imonni shohasan qaysi tomondan zaifroq bo'lsa, o'sha tomon kuchliroq bo'lib qabul qilish mumkin xolos deyapti. Endi aslanda bayaslab berdi, ko'rdim o'zim ham. Bo'ldi, nima uchun o'sha boshda aytganlardan shunga qarab tayyorgarlik qilardi dedi. Ular agar qisqa muddat ichida deyotgan bo'lsa, xuddi o'sha qisqa muddat men o'zimda shu qisqa muddat turdim. Chunki bergan raqib bilan urushim kerak edi. Agar tayyorgarlik bo'lganda yoki boshqa bo'lganda boshqa masala edi. Kim bo'ldi, bo'ldi deyishdi, endi hozir yana qarashyapti, ko'rishyapti, bilmadim hali. Agar 100% bo'ladigan bo'lsa, сразу o'zimiz ham e'lon qilamiz demarsan-ku. Chunki bunga ham ko'pchilik qarab turibdi, hammaga уже ko'pchiliklar so'rayapti, urushasakin, u yo'q, bu yo'q deyapdi. O'shuncha aniq javob bermadim. Chunki oktagon ligani o'zi ham qo'ydi-da uni, urushadi deb. Nu kutib olsam tam bo'yini, yo'q, bu yo'q deb. Hozir o'shuncha aniq bo'lmaganligi uchun aniq yo'q, urushaman, urushmayman. Deb aytolmayman hozir. Aha. Mavzudan uzoqlashmaymiz. O'zi MMA'da, sportida, MMA sportida ko'p sportchilar faqatgina bitta ligada jang qilish kerak, lekin sizni Murodov ligasida ham ko'rdik, Oktagon 42da ham borsiz. O'zi umuman siz ko'proq Oktagon ligalarida jang qilgansiz. Bunga qanday qaraysiz? Yo'q, faqatgina Oktagondan kelgan mumkinmi bu? Yo'q, o'zi ligalarda masalan shartnoma qilasiz, endi o'zingizga qulay tomoni bo'ladi, qaysi finansiy tomondan, qaysidir medianiy daraja tomonidan bo'ladi dedi, shunaqa narsalar. Bu hammada bo'ladigan narsa, bu bitta o'zi bilamiz. Demak, ko'pchilikda bu jarayon ketadi. Albatta. Bilasizmi, Osiyo yo'lbarsi. Bu nom sizga qaysi jangingizdan keyin qo'yilgan? Bilmadim. 2014 yilmidi, 2013 yilmidi. Aniq esimda. Aniq esimda yo'q. Yo'q. Hozir ham siz shu nom ostidamisiz yoki? Bilmayman, Shohasanligim bilaman, bo'ldi. Familiya Mirzamatov. Tushunarli. Bilasizmi, so'nggi paytlarda MMA sportida juda ham ko'p sportchilar qora piyarga ishlashyapti. Bu o'zingiz ham juda yaxshi bilasiz. Balkim sportchilar ko'proq mashg'ulotlarga vaqtini qaratish kerakdir. Bunga qanday qaraysiz? Umuman sizni ko'rmaganmiz ijtimoiy tarmoqlarda ortiqcha gap-so'zlar bilan chiqqaningizni, faqat mana shunaqangi intervyularda intervyu berib o'tgansiz odatda. Endi
Qora piyar. Bilmem, hozir endi u nima desa bo'ladi. Rivojlanib ketgan narsada endi ko'pchilik daje urushni bilmasa shu bilan tanilyapti, kimlardir ularni ham sportsmen deydi, to'g'risi. O'shancha bizda naqa umuman unaqa holatga lekin qiziqish unaqa narsa yo'q. Yo'q. Nimandir kimdir orqasidan piyar qilgan. Shohizan aka, sizni kuzatganimizda shunday ma'lumotlar bor. Yoshligingizda karate bilan shug'ullangan ekansiz, aynan sportga kirib kelish jarayonlaringiz. O'zi bo'ladi-yu, har bir insonga kimdir turtki bo'ladi, kimdir uni sportga olib kirib keladi. Sizda shu qanday kechgan? Ya'ni sportga sizni ko'proq kim qiziqtirgan? Sportga hech kim qiziqtirmagan. O'zimiz qiziqardi, yosh bolalar maktabda ham o'qimasdi shekilli, adashmasam. Urushib nima qilib, keyin o'sha o'zimiz yashaydigan tumanda shunaqa karate sport turani nimasi ochilgandan keyin borib qiziqib ko'pchilik boradi. Pastda 1-2 yosh katta, o'rtalar ham 1-2 yosh katta bolalar, hammamiz mahalladagi bolalar hammamiz qiziqib borardik. Endi bavram ali maktab to'qib yurgan bolalar o'zidan o'zi borib qolmaydi, hammani ham kimdir otasi, kimdir onasi, kimdir akukasi olib boradi. Shunaqa bo'lgan. Endi meni otam ham borgan. Siz demak, otangiz qo'llab-quvvatlaganlar sportga kirib kelishingizda? Hamma uyda, hamma oilamizda. Ko'proq qo'llashgan. Mana 2014-yillarda siz umuman sportga kirib kelgan paytlaringizda boshida bizda O'zbekistonda MMA sport turi baribir ozgincha taqiqlangan bo'lgan. U paytgacha boshqa davlatlarda ko'proq jang olib borgansiz. Rossiyada jang olib borgan paytlaringizda boshqa davlatlarda MMA sportida jangga kim olib kirgan? Qanday kirib borgansiz? Shu to'g'risida ham kirib borish to'g'risida. Agar 18 yoshdim, lekin birinchi urushgan adashmasam. Yo'q, ozgina to'planib qolgan, sekin ketib olganmiz. Unda odam Rossiyada edi, chaqirgan tezda kelgan degan. Biletlarni olib berishgan, ketib olganman keyin. Kvartiradan chiqib chiqmayapti, o'tirib mana shu yerda. Boshqa muammo bo'lmasin. Ishlashidan boshqa narsa kerak emas. Başta yaxshi yurib turganda bo'ldi, dedim, shu bir oyga yaqin uyda o'tirdim. Internetda ko'rib har xil nimalar, nima desa bo'ladi. Bo'ylarni, zallarni ko'rib turardim-da. Keyin yaqinroqdan shu bitta zal chiqib qoldi. Boraman dedim dadamga. Bo'ldi, bor dedi. O'sha trenovka qilib, hali yoshda agressivni azartli bola edi. Qiziqib. Kim shunda urushasanmi deyishdi, ha, dedim. Shu bilan bo'lib ketgan. Birinchi jangingiz Rossiyada bo'lgan, kimga qarshi tushgansiz? Shunda eslay olasizmi demoqchiman. 2008-yilda urush bo'lgan, adashmasam, Ozarbayjon bolalari bilan mi lekin. G'alaba qozongansiz. Hatto Moskva oblastini ham Podmoskva hammasida yutganman. Rossiya chempionatiga chiqarmaganman, xolos. Sababi bizda fuqarolik yo'qdi. Rossiya chempionatida mana shu fuqarosi bor bolalarni surishtiradi. Tashqi O'zbekiston chempionatida nima desa bo'ladi. Erondami yo Qozog'istondami kim urushmaydi-yu. Xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Chiqarmasiz keyin. Shu professionalni bo'ylarda aytishdi. Shunaqa urushib, bu yoqqa keldim. Kecha bitta odam bilan ko'rishib qoldim. 2013-yil o'sha havaskorlardan nimaga borganman? Biz jahon chempionatiga. Shuncha o'rin oldim. Gaplashib bir-birimizni ham tanimamiz. Telefonda ko'rsatyapti, mana shunaqa bolalarda olib borganman, yaxshi rezultat qilishgan, tanisizmi bolalar deb. Qarasam o'zim turibman aslida. Kulib aytdi, tanimamiz shekilli desa, shu ko'zingiz siz ko'rmayapsiz. Yoshda o'zim turibman unda. Ey, shohasan. Sizni tanimaysiz dedi. Unda ichki deyiz dedi. Shunday qilib ularni ketib o'rgandi bir biriga bo'y bo'lib boshqa bo'lib tajriba asosida hammasi asta sekinlik bilan. Yana bir savol, MMA'da juda ham ko'p kuzatsak sportchilarimiz stokada yaxshi kurashishadi, yaxshi natija qilishadi. Kurashganda ba'zi birlar ko'pincha baribir raqibga mag'lub bo'lishadi. Shunga qanday qaraysiz? U sportchini o'ziga bog'liqmi ko'proq yoki ularni ustida ishlayotgan murabbiylarga? Sportchini o'ziga ham bog'liq bo'ladi. Nima desa, endi kurashchimi yoki stoykada urishadigan odam, hammasidan ursa bo'ladi, urib bo'lmaydigan sportsmenda o'zi yo'q.
Eğer faaliyetini devam ettirip, toxtatmasa ketadigan bo'lsa, hammasi ham bari. Bu har doim o'ylagandek bo'lib ketmaydi-da. Endi bu MMA'da nimaga kurashchilarga ko'pali, bu barbarsilik pastini kontroli nima desa bo'ladi. Yaxshilik uchun aslida shungacha ko'p qo'yib beradi-da o'zi. Nima desa bo'ladi? Bu kurashgani ham, parterda ishlagani ham. Demak, ko'proq nimaga udarkada faqat nima qilardim, kurashmasdan zerkalli jang bo'lmasligi uchun. Demak, o'zingiz qiziqarli jangni taqdim etish uchun muxlislarga o'zingizga ham qiziqroq bo'lish uchun shunday foydalangansiz. Endi chiqib 15 minut, 20 minut yotgandan hech kimga qiziqmas shekilli unaqa janglar, yana bilmadim. Shu sababli ham juda qisqa muddatda raqibimizni nokautga uchratib. Ha, bo'lgan endi. Ko'p jarayonlarda shunaqa bo'lgan. Bo'lgan. Yana bir savol beraman. Bu ham nimaga bog'liq albatta o'zingiz sportingizga. Qanchalik ushbu sportda haqqoniylik bor, shaffoflik, birdamlik sportchilar orasida? Bunga qanday? Birdamlik o'zimizdami? Umumiy mana shu sport turida ham o'zimizda. Nima deyapti? O'zi bu savol kelib chiqishi menda bir intervyuingizda aytgansiz, Xon To'rayev olamdan o'tganlaridan so'ng aynan bu sport turi 77 ga bo'linib ketgan. 2 ga. Bizda nima desa bo'ladi? To'g'ri birlik yo bir bizda hasad ko'proq, havasdan ko'ra. Mana endi o'sha hasad yo'lidan qo'yganlar ham to'g'ri qabul qilsa kerak deb o'ylayman. Ichi qoradi odamlar bu. Kimdir kimdandir o'ssa yoki boshqa bo'lsa sal уже ular yashashga qiyin edim bilmayman. Allamalar nimalardir boshladi. Urushmasdan oldin hech kimdan bunaqa nimam yo'q edi lekin. Senga bormaganman hozir ham orqadan ish qilishlarni boshqa balobatdan masalan ko'payib ketgan. Urushmaganimgacha yo'q edi. Hamma jimjit, hamma yaxshi, hamma qadrdon. Keyin sekin-sekin. Xon To'rayev hayotingizda qanchalik rol o'ynaydilar? Demoqchiman, shu ko'p intervyularda ta'kidlab o'tgansiz, ular sizga bu sohaga umumiy kirib kelishingizda ham, yana ham o'zingizni tiklab olishingizda ko'p yordam berganlar. Qanday eslaysiz? Qanday? O'zi oldindan tanish bo'lganmiz Rahmonli bilan. O'sha Maksim Gorkida yashaganimizda ulardan kichkina edi, endi har doim ular uka bo'lib yurganmiz, boshqa. Birga borardik, qiziqardi endi. U ham o'zidan o'zi Murod Xantorayev bo'lib qolmagan axir. Havas qilganmiz, qiziqqanmiz, birlashib mashg'ulotlar qilardi. Ya'ni yaqin nimasi yaqin olib gaplashardi doim. U Rahmonli deb nima desam bo'lar? Shu erkaklik xarakteri deymizmi, o'g'il bolalikmi? O'sha tomoni zo'rdiki, o'zi kim bilandir hali sen menga borgan bo'lsa, kim bilan yaxshi bo'lmasa, bu yoqdagilar aralashtirmasdi. O'zlari hal qilganlar. Un bilan gaplash, bun bilan gaplash, bun bilan gaplashma degan narsa yo'q edi. Bu qolganlarda shunaqa narsa bor-da. O'zlari ham tushunmasa kerak nima qiladi. Endi hammani o'zini aqli bor, fikri bor, to'g'ri fikrlasa kerak deb o'ylayman. Endi bizda ko'pchilik shunaqa bo'lib qolgan, bir tomonlama eshitadi-da, shundan bo'lib qolib qoladi hamma narsani. Ikkinchi tomonda eshitmaydi ham. Endi misol ular ham narsa to'g'ri tushunish kerak. Bu otingiz emas, onangiz emas. Yo siz uni xotin emassiz, to'g'rimi? Umrida o'zi hech narsa qilmagan, qilmaydi ham. Bu просто o'zidan o'zi nimandir yoqib olishadi-da, u bilan gaplashma, bu bilan gaplash, bu bilan gaplashma, u bilan gaplash. Demak, cheklovlargacha qo'yishadi hozirgi paytdagi insonlar. Hozirgacha. Qo'shtirdan ochadigilar albatta. Necha qo'shtirdan emas. Bilishadi. O'zlari. Tushunarli. Sizga Nursulton Ro'ziboyev yoki bo'lmasam Edil Esingulov, Bobur Qurbonov, Hamza Chapanov. Ko'proq qaysi birlari bilan kurashgan bo'lardingiz yoki eng kuchli raqib yoki kuchli sportchi sifatida qaysi birini? Birinchi aytaman, Edil bilan agar Edil endi bitta ligada bo'lganimizda tanda revansh qilsa yaxshi bo'lardi, lekin bitta ligada qoladigan bo'lsa,